Assalomu alaykum aziz do'stlar, siz Amerika ovozi kanalida xalqaro hayot dasturining 29 aprel payshanba sonini tomosha qilyapsiz. Siz bilan studiyada men Odil Rozaliyev. Germaniyaning Potsdam shahridagi bir kasalxonada 4 odamning jasadi topilgan, yana biri jiddiy jarohat olgan. Jasadlarni turli palatalarda topishgan. Politsiyaga ko'ra, ular zo'ravonlik natijasida jon bergan. 160 bemorga mo'ljallangan klinikada imkoniyatlari cheklangan odamlar davolanadi. Kasalxonaning 51 yashar ayol xodimi qotillikka aloqadorlik gumoni bilan hibsga olingan. 26 may kuni Suriyada prezident saylovlari bo'lib o'tadi. Keyingi 12 kun ichida nomzodlarning yakuniy ro'yxati tasdiqlanishi kutilmoqda. Tashqi kuzatuvchilarga ko'ra, prezident Bashar Asadning 4-chi muddatga saylanishiga shubha yo'q. Axborot vaziri Imad Sarahning muxbirlarga aytishicha, Konstitutsion sud 51 nafar da'vogar, jumladan Assad nomzodining saylov talablariga muvofiqligini ko'rib qaror chiqaradi. Assadlar sulolasi Suriyani 1970 yildan beri boshqaradi. Hofiz Assad 2000 yilda vafot etishi ketidan hokimiyat uning o'g'li Bashar qo'liga o'tadi. 2011 yilda mamlakat fuqarolar urushiga yuz tutadi. Eron va Rossiyaning harbiy yordamisiz Assad ag'darilishi muqarrar edi. Suriya muxolifati va Qo'shma Shtatlar bo'lajak saylovlarni tanqid qilarkan, bu shunchaki Assad hokimiyatini uzaytirishga qaratilgan siyosiy tomosha ekanini aytadi. Birlashgan Millatlar Tashkiloti rasmiylarining aytishicha, saylov Suriya mojarosiga siyosiy yo'l bilan barham berishga, yangi konstitutsiya qabul qilishga, saylovlarni BMT nazoratida o'tkazishga chaqiruvchi Xavfsizlik kengashi rezolyutsiyalari shartlarini inobatga olgani yo'q. Qonunga ko'ra, prezidentlikka da'vogarlar parlamentning kamida 35 a'zosi tomonidan qo'llab-quvvatlanishi, Suriyada so'nggi 10 yil muqim yashagan bo'lishi kerak. Bunday shartlar surgunda yashovchi muxolif siyosatchilarni saylovda qatnashish huquqidan mahrum etadi. Fransiya so'nggi yillarda ko'plab terror xurujlariga guvoh bo'ldi. Bir necha kun oldin poytaxt Parijda politsiya xizmatchisi o'ldirildi. Hukumat terrorizm qurbonlarini xotirlovchi muzey qurmoqchi. Prezident Emmanuel Macronning ma'lum qilishicha, 2020 yilda ochilishi rejalanayotgan xotira muzeyi uchun Parijda joy qidirilyapti. We want to think through the muzeyni qurishdan oldin mutaxassislar fikrini bilmoqchimiz, dedi loyiha rahbari Anri Russo. It's a way Uning guruhi terrorga bag'ishlangan boshqa loyihalarni o'rganishga kirishgan. Masalan, Nyu-Yorkda 11 sentyabr qurbonlariga atab qurilgan xotira muzeyini. Parijdagi muzey ham Nyu-Yorkdagiga o'xshab, yodgorlik va muzeydan iborat bo'ladi. Fransiya loyihasi uchun ko'p vaqt ajratilyapti, chunki tashkilotchilar terrorizm tarixini kengroq qamrab olmoqchi. 1974 yilda Parijdagi bir dorixonada 2 odamning o'limi va 34 kishining jarohat olishiga sabab bo'lgan portlashdan to bugungacha o'zini inqilobchi deb atagan va shoqol Carlos nomi bilan tanilgan venesuelalik Ilich Ramirez Sanchez o'sha va boshqa jinoyatlari uchun haligacha qamoqda o'tiribdi. Muzeyda 1983 yilda Parij restoranidagi hujum haqida ham ma'lumot topsa bo'ladi. O'shanda umr yo'ldoshi bilan turmushining 10 yilligini nishonlash uchun restoranga borgan Fransua Rudetski og'ir jarohat olgan edi. Rudetskilar Fransiyaning terrorizm qurbonlariga bag'ishlangan ilk uyushmasi va ilk yodgorligiga asos solgan. Har bir qurbon ortida bir insonning hayoti bor. Terrorizm bu bir mavhum narsa emas. Biz har bir qurbon hayotini hikoya qilish orqali muzeyga insoniylik bag'ishlaymiz. Odamlar nafaqat qurbonlar dardini, balki matonatini ham bilsin, deydi Fransua Rudetski. Sentyabr oyida bo'ladigan sud jarayoni mamlakatga yaqin o'tmishdagi eng qonli xurujlardan birini eslatadi. 2015 yil noyabrida jihodchilarning Parijdagi Bataklan konsert zali va shahar tevaragidagi boshqa rayonlarga hujumlari natijasida 130 odam nobud bo'lgan, 350 kishi jarohat olgan. Kuzda bu ish bo'yicha 20 odam ustidan sud bo'lib o'tadi. Filip Duperoning o'g'li Tomas Bataklanga hujumda halok bo'lgan. U muzey g'oyasini qo'llab-quvvatlaydi, biroq terrorchilarning abadiylashtirilishiga qarshi.
Aksariyat uyushmalar hujumlarga qo'l urgan odamlarning muzeydan nomlari tilga olinishini istamaydi, deydi 2015-yilgi terror qurbonlariga bag'ishlangan tashkilotda ishlovchi Dupero. I'm a historian and men tarixchiman. Biz qurmoqchi bo'lgan muzey tarix muzeyi bo'ladi. Terrorchilarni tilga olmaslikning iloji yo'q. Albatta, bu ishni ularni qahramonlarga aylantirmasdan qilishning ko'plab yo'llari bor, deydi loyiha rahbari Andrey Russo. Yaxshi kunlarda diplomatiya juda faol va gavjum bo'ladi. Biroq pandemiya kabi paytlarda dolzarb muammolarni muhokama qilish uchun rahbarlar yuzma-yuz ko'risha olmaydigan davrda no'noqliklarga guvoh bo'lish mumkin. Virtual majlislarning noqulayligiga endi millionlab odamlar ham amin bo'ldi. Biroq dunyo ahamiyatiga ega muloqotlarda virtual format ba'zilarni tashvishga solyapti. Pandemiyadan oldin o'tkaziladigan yirik summitlar fuqarolik jamiyati guruhlari va namoyishchilarni ham o'ziga tortar. Kichikroq mamlakatlar uchun ajoyib forum bo'lardi. Biroq hozir bunday tadbirlar onlayn o'tkazilar ekan, ularni internet orqali tomosha qilish imkoni paydo bo'lgani bilan odamlar uyushish va so'z erkinligini amalda qo'llash, jarayonda ishtirok etish imkoniyatidan mahrum. Bu huquqlar nafaqat internetdan tashqarida, balki onlayn ko'rinishda ham ta'minlanishi kerak. Bu juda muhim. Davlatlararo institutlar va xalqaro idoralar bunday majlislarni tashkil etayotganda, ulardan boshqalarni ham jalb qilishni so'raymiz. Internet eng muhim inson huquqi deb tan olinishi kerak deb o'ylayman, deydi Civicus xalqaro notijoriy tashkilotidan Mandip Tivana. Janubiy Afrikada uzoq yillar ishlagan amerikalik sobiq diplomat, hozir esa jurnalist Brooks Spectorning aytishicha, virtual diplomatiya pandemiyadan keyin ham qoladi. AQSh davlat kotibi Anthony Blinken shu hafta Afrikaga ilk bor virtual tarzda safar qildi. Keniya va Nigeriya rasmiylari bilan elektron muloqot olib bordi. AQSh bosh diplomati muloqotning yangi uslubiga tez moslashdi, dedi Spector. Tony Blinkenning kamera orqali prezident bilan bir xil qobiliyat va iliqlikni namoyish etish darajasi unga yaxshi xizmat qilishi mumkin. Chunki dunyoda ish ana shunday tarzda hali ancha yuritiladi deb o'ylayman. Xalqaro tashriflar ancha kam bo'ladi. Global maslahatlashuvlar endi ko'proq elektron ravishda olib boriladi, deydi Janubiy Afrikadagi Daily Maverick kundalik gazetasida ishlovchi sharhlovchi. Biroq sobiq diplomatning aytishicha, muloqotning yangicha shakli doim ham yangi va hatto ochiq mazmun taklif etmaydi. Muloqot vositasi qanday bo'lishidan qat'iy nazar, deydi Spector. Tayyorgarlik hamisha diplomatiyaning muhim qismi bo'lib qoladi. Virtual muloqot ham oddiylari kabi puxta tayyorgarlikni talab qiladi. Virtual diplomatiya samarasi muloqotning boshqa usullarida bo'lganiday, xodimlarning undan oldin qiladigan tayyorgarlik ishlariga bog'liq. Agar munozara birato'la ochiq bo'lsa va unda 10dan ortiq odam qatnashsa, natijasi salkam tartibsizlik bo'ladi, deyavering, deydi Spector. Nima bo'lganda ham, deydi mutaxassislar, pandemiya tugamaguncha va tugaganidan keyin ham virtual diplomatiya hali anchagacha amal qiladi. Yanvar oxiridan beri Rossiya qamoqxonasida saqlanayotgan muxolifat yetakchisi Aleksey Navalniy bugun video aloqa orqali sud mahkamasida qatnashdi. Sud uning 93 yashar urush faxriysiga tuhmat qilish ayblovi bilan bog'liq hukmga apellyatsiyasini ko'rib chiqdi. Navalniy o'tgan yili konstitutsion tuzatishlarni targ'ib qiluvchi siyosiy reklamada suratga tushgan odamlarni xoinlar va pulga sotilgan qarollar deb atagan edi. Ignat Artyomenko ismli urush faxriysi uni bu so'zlari uchun sudga bergan. Navalniy fevral oyida aybdor topilib, unga yirik miqdorda jarima solindi. Navalniy va advokatlari sud qog'ozlarida faxriy uchun turli odamlar imzo qo'ygan deya da'vo qilib, suddan imzolarni ekspertizadan o'tkazishni so'ragan, ammo sud iltimosini qondirmadi. Hukmni o'z kuchida qoldirdi. Ochlik e'lon qilib 3 hafta biror narsa yemagan Navalniyning ancha ozigani ko'rindi. Faolning safdoshlari Navalniyning korrupsiyaga qarshi kurash jamg'armasi, fuqarolar huquqlarini himoya qilish jamg'armasi hamda mintaqaviy shtablari tarmog'i tarqatilayotgani haqida bildirdi. Prokurorlar suddan jamg'armalar va shtablarni ekstremistik tashkilotlar deb topishni so'ramoqda. Shunday bo'lgan taqdirda bu tashkilotlar xodimlari va faollarga qarshi jinoiy ish qo'zg'atish, ularning bankdagi hisob raqamlarini muzlatib
qilib qamash mumkin bo'ladi. Sud bu masala bo'yicha keyingi majlis 17-mayda o'tkazilishini bildirdi. Если коротко, то штабов Навального. Faol Leonid Volkovning aytishicha, mintaqaviy shtablarning har biri endi alohida siyosiy tashkilot sifatida ish olib boradi. Navalniy fuqarolar huquqlariga tajovuz qilish bilan shug'ullanuvchi notijoriy tashkilot tuzganlikda ham ayblanmoqda. Ayni paytda 44 yashar faol shartli jazo shartini buzganligi uchun 2,5 yillik qamoq jazosini o'tamoqda. Turkiyada 17-maygacha koronavirus bilan bog'liq umummamlakat lockdown e'lon qilindi. Avtobus shoh bekatlari va aeroportlar yo'lovchilar bilan to'ldi. Odamlar o'z shahar qishlog'iga yoki dala hovlisiga otlanmoqda. Do'konlar ham xaridorlar bilan gavjum bo'ldi. Hukumat karantin orqali virusga uchrash va undan o'lish hollari kamayishiga umid qilmoqda. Yangi cheklovlarga ko'ra fuqarolar muhim savdo yoki favqulodda tibbiy yordam olish uchungina ko'chaga chiqishi mumkin bo'ladi. Maktablar yopiladi. Favqulodda xizmat xodimlari hamda oziq-ovqat va ishlab chiqarish sohalari xizmatchilari bundan mustasno. Turkiya koronavirus bemorlari soni bo'yicha dunyoda 6-o'rinda turadi. So'nggi 24 soat ichida 40 mingdan ziyod odam virusga chalingan bo'lsa, 341 bemor hayotdan ko'z yumgan. 17 kunlik karantin paytida spirtli ichimliklar sotish man qilingan. Turklarning bir qismi bundan norozi. Hukumatning tushuntirishicha, bu qaror lockdown paytida ishlaydigan supermarketlarga spirtli ichimliklar savdosiga monopoliya o'rnatishga yo'l qo'ymaslikka qaratilgan, chunki kichikroq do'konlar bu paytda yopiq bo'ladi. Dunyoviy tizim tarafdorlari buning ortida prezident Rajab Toyib Erdo'g'onning diniy siyosatini ko'rmoqda. Bu dasturimizdan o'rin olgan eng so'nggi lavha edi. Siz bilan ertaga ko'rishamiz. Omon bo'ling.